Bugün sizlarga bitta sirni ochaman. Farzona oyog'ingni och asadi. Oyog'ingni och. Oyog'ingni och. O, maladets. Hozir bitta joyga kelganman. Menga kuniga yuzlab telefonlar ko'tarasan. Bugün sizlarga bitta sirni ochaman. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Sog'omonmisizlar? Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman. Sizlar Hasan Himmatov YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar. Do'stlar, hozir men Toshkentdaman. Bugun bitta sirni ochaman deganimning sababi hozir bitta joyga kelganman. Menga kuniga yuzlab telefonlar bo'ladi, Telegram, Instagramlarimga yozishadi, ya'ni kasallar murojaat qilishadi. Yosh bolalarni o'sha video rasmlarini tashlashadi. Bolam hozirda gapira olmaydi, yura olmaydi. Nogiron bo'lib qolgan, aqli zaif degan juda ham ko'p kasalliklar bilan murojaat qilishadi. Ya'ni bizning kanalimiz obunachilari ham juda ham ko'plab mana shunaqa yordamga muhtoj insonlar bor. Ya'ni o'sha narsalarni endi yechimi bor. Endi Hindistonga olib borib o'sha kasalliklarni davolatish kerak emas. O'zbekistonga o'sha narsalar keldi. Ya'ni o'sha apparatlar endi O'zbekistonda. Hozir biz Shahzod Medical'ga keldik va bu yerda ichkarida qanaqa apparatlar bor? Qanaqa davolashadi? O'zbekistonda dori-darmonlar bilan ko'plab davolashadi. Hozirda bularni qanaqa apparatlari borki, dorisiz davolashadi. Sizlarga ichkarida ko'rsatib beramiz. Hozirdan do'stlar, bitta donadan like tugmachasini bosib qo'yamiz va kimdirlar kelib, mana shu yerda davolansa, savobiga siz ham sherik bo'lib qolishingiz mumkin. Hozir Elbek akamiz ichkarida to'liq tushuntirib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibsizlar. Rahmat. Mikrofonni taqib qo'yamiz bo'lmasa, ovozingiz yozilishi uchun. Mayli. Baland gapiraverasiz. Hop, kelinglar, klinikamiz bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Shunday do'stlar. Klinika, diagnostika hamma narsasi joyida. Bizning klinikamiz qarang, birinchi manzilni tushuntirib o'taylik. Manzilimiz Toshkent shahar, Yunusobod tumani, 19-kvartalda joylashgan. Ko'chasi Dehqonobod 5-ulitsa. Arentr o'zi Nurshah klinikasi deb yozilsa, ijtimoiy anaqa navigatorga Nurshah klinikasi deb yozilsam, to'g'ri mana shu yerga olib keladi. Chunki biz ham shunaqa qidirib keldik. Bilasizlar, har narsani reklama qilmayman. Shu odamlarga, obunachilarimizga foydali bo'ladigan narsa bo'lsa, haqiqatdan reklama qilaman va ichkaridagi rezultatlarni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bo'ldi, keling. Bizning klinikamiz diagnostika ishlari ham olib boriladi bu yoqda. MRT, MCKT, laboratoriya hamma tashxislar o'zimizda. Bu yoqda vrachimiz nevrolog, nevropatolog Shahzod Shohyusov bu yoqda konsultatsiya olib boradilar. Qani kasallari bor ekan oldilarida. O'z kasallari bor ekan oldilarida. Jamiyatga olaman. Kelinglar. Kiraversa bo'ladimi, aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Alhamdulillah. Endi obunachilarga tushuntirib o'tayapmiz bu klinikani, o'sha ichkarilarini. Buyur, nima xonasi dedingiz? Nevropatolog xonasi. Nevropatolog xonasi. Bu yerda yosh bolalarga konsultatsiya o'tiladimi, nima bo'ladi? Bu yerda nevrologik muammosi, shikoyati bor bolalarda yoki katta kishilarda ham konsultatsiyada o'tkaziladi. Men o'zim nevrolog, nevrorehabilitolog bo'laman. Ham bolalar, ham kattalar nevrorehabilitolog. Endi bu klinikada asosan yosh bolalar. Asosan yosh bolalar, kattalarni ham lichina qilinadi, chunki bizada juda uzoq muddat qiynalib, dorikorlar olib, million dorikorlardan davo topmaganlar, oxiri qidirib, endi topib kelishyapti. Mana shunaqa biz ham eshitdik. Endi bu yerga apparatlar kelgan, hali O'zbekistonda juda kamdan kam ekan bunaqa apparatlar. Obunachilar shuni ham bildirib o'taylik. Yaxshimisan sizlar? Necha kirgandingiz? 6 ga kirgansan, ha? Kim ko'proq yaxshi ko'rasa? Bolachamizda ZPR tashxisi qo'yilgan. Ozgina aqliy faoliyati hamda gapirishda ortda qolish. Bu bolamiz ikkinchi marta lichinaga kelishi, gapirish so'z boyligi kam edi. Hozir ancha yaxshi ko'rsatyapti. Hozirgi kunda endi bu bolamiz bilan harflarni chiqarish bo'yicha mutaxassislarimiz shug'ullanyapti. Logoped, logomassaj shular bilan. Ya'ni bolalar uchun muhim bo'lgan R, K, J, Sh, Ch degan harflar bo'ladi. Aytish qiyin bo'lgan bolalar shu narsa bilan shug'ullanishyapti hozirgi kunda. Endi bu yer
Biz Shahzodjonni chiqarganmiz. O'sha skelet bo'lib qolgan bola nomi ostida video chiqqan, uni obunachilarimiz ko'rgan bo'lsa kerak, ko'rishgan. Shu Toshkentga olib kelib, olib ketganmiz. O'sha bolani mana shu yerga olib kelsak bo'lar ekan, shu joyiga. Shahzodbek yura olmaydi ham, gapira olmaydi ham. Shunaqa oyoqlari yig'ilib qolgan edi. Shahzodbekni xudo xolasa keyingi videolarimizda olib kelib, mana shu yerga davolatib ketamiz. Endi bu xona, keyingi xonalarni ham ko'rsataman. Keyingi xonalarni men sizga ko'rsataman. Mana bu xonamizda manipulyatsiya xonasi bo'ladi. Manipulyatsiya agar keradigan bo'lsa, masalan, kerak bo'ladigan bo'lsa, ukol kapinitsiyalar agar bo'ladigan bo'lsa, o'zi ja biz ukol kapinitsiyaga qaratmaganmiz, asosan reabilitatsiyaga qaratganmiz, sog'lomlashtirishga. Agar ukol qo'shimcha ukol kapinitsiyalar bo'ladigan bo'lsa, bu xonada ukol kapinitsiyalarni oladi. Hozir ayollar ukol kapinitsiya olayotgan ekan. Keyin tanishtirib o'tamiz masalan bu xonamizda. Hozir ko'pchilikka, masalan, notanish bo'lgan, masalan, LFK u LFK xonamizda mana misolchun ko'pchilik odamlarda yura olmaydigan bolalar bo'ladigan bo'lsa, u yura olmaydigan bolalarda ikkita markaz bo'ladi. Sezgi va harakat markazlarida oddiy qilib aytganda, misolchun yura olmaydi, chunki unga impuls bormaydi, miyadan harakatlan degan signal bormaydi. Shu uchun biz mana bu aparatga qo'yamiz. Bu aparat nima qilib beradi? Qo'l oyoqlarni mana fiksatsiya qilamiz, olib bolamizda ko'rsatamiz buni yana bir bor. Qo'l oyoqlarni fiksatsiya qilganimizda impuls yuboradi bu, miyaga yuboradi. Miyadan kelmayapti unda. U nima qiladi? Harakat bajaradi, miyaga qo'l harakatlanyapti degan signal beradi. Biz shu signalni yuborib, markazni qo'zg'atamiz va markaz bizga javob yuborishni boshlaydi, harakatlan degan. Shunda bolamiz harakatlanishni sekin-sekin qadam tashlashni boshlaydi bu apparatda. Bu apparatda misol uchun bunda oyog'i ham, qo'li ham ishlamaydigan bolalar, chunki bu apparatimiz mamlaqasiga qo'shganimizda mamlaqasiga harakatlanishni boshlaydi. Qo'lni mana bu yoqqa bog'lab qo'yiladi, oyoqlari u tomonga fiksatsiya qilib qo'yiladi. Shunda ham qo'liga, ham oyoqlardan birdaniga miyaga signal boradi. Harakatlanyapman degan, miyadan keyin harakatlan degan signal kelishni boshlaydi. Hozirda bu dorilar bilan juda qiyin, juda ko'p vaqt ketib qoladi. U bola, misol uchun 10 yil, 15 yil yotgan bo'lsa, yana 5-6 yil dori ukollar bilan vaqt qolib ketadi. Shunday. Nogiron bo'lib qolishi mumkin-da, agar dori ukollarga qaraydigan bo'lsa. Boshqa joylarga ta'sir bo'lib ketishi ham mumkin-da, yomon tomonlari. To'g'ri. Bu apparatimizda mana ko'pchiliklarda ikki xil bo'ladi. Misol uchun, ba'zilar oyoq ishlamaydi, ba'zilar qo'l ishlamaydi. Bunda asosan oyoq ishlamaydi, lekin qo'l ishlaydigan bolalar bo'ladi. Buni alohida buni ham har bitta bolada shug'ullantirib ko'rsatamiz. Bunda tikka turg'izgan holatda mana tizzalari, oyoqlari fiksatsiya qilinadi. Ko'krak qafasi, chunki o'zini stoykaga ushlab tura olmaydi bu bolalar. Fiksatsiya qilib qo'yamizda mana bu tomondan qisqartirib. Umurtqa pog'onasini tekislashda ham yordam beradi. Keyin qo'li bilan o'zi harakatlantirishni boshlaydi. Mana bunaqasiga oyoqlarni mana. Oyoqlarni o'zi harakatlantirishni boshlaydi. Bunda qiladigan bo'lsa juda effekt kuchli bo'ladi. Chunki qo'lida ham sezyapti mana ushlab harakatlantirayotganini, bu oyog'ini sezgandek gap bo'ladi. Bundan ham signal yuboramiz, yana signal qaytadi. Bu apparatimiz ham reabilitatsion apparatimiz mana shu. Bu apparatlarimiz yosh kattalarga, diskirja, osteoxondroz borlarga bu apparatlarimiz ham bizada asosan ukol kapinitsiyaga qaratilmagan, ko'pincha mana shunaqa reabilitatsiya narsalarga qaratilgan. Bular umurtqa pog'onasi bir-biri bilan misol uchun ustma-ust turganda o'rtasida naqasi bo'ladi, disk bo'ladi. Disk gelatin simon modda bo'ladi. U amortizatsiya vazifasini bajaradi. Ko'pchilik uni ukol dorilar bilan yaxshi qilaman deydi, u ukol dorilar bilan yaxshi bo'lmaydi. U gelatinli narsa mana bu tomonga chiqib ketgandan keyin nervni siqib qo'yadi. Uni biz mana bunda cho'zmasak, mana bu yoqqa oyog'ini mahkamlaymizda, mana bunaqasiga boshi bilan osib qo'yamiz kasallarni. Unda umurtqa pog'onalari cho'ziladi shunda. O'zini visi bilan cho'ziladi. Oyoq mana bu tomonda turadi, bosh bu tomonda turadi. Unda umurtqa pog'onasi ochildimi, mana bunaqasiga gelatin o'z holatiga qaytishni boshlaydi. Xuddi rezinkadan narsa bo'ladi. Cho'zib qo'yversangiz, sekin o'ziga keladigan bo'ladi. Lekin rezinkani ham cho'zib bitta narsa bilan qistirib qo'ysangiz, o'ziga kelmaydi o'z holatiga. Qaytib joyiga kelmaydi. Shunda umurtqamizni ochganimizdan keyin gelatin holatiga qaytardi. Ham diskrijan reabilitatsion yangicha davolari. Keling, keyingi xonani ko'rsatamiz sizga. U yoqda bizani yangicha apparatlarimiz bor. Bu neyro reabilitatsiya xonamiz bo'ladi. Neyro reabilitatsiya xonamizda tochni massajlar qilinadi. Misol uchun bolada ham gapirish yo'q, mana tochkali massajlar qilinadi, gapirishga yordam beradigan markazlarni qo'zg'atadi. Bular ham ikkinchi kurs lecheniyasi, birinchi kelganlaringiz sizlarda qanaqa holat edi? Birinchi misol uchun qanaqa shikoyatlar bilan kelgandingiz, nimalar edi? Shikoyatimiz
shikoyatimiz oyoq qo'li bo'sh edi, gapirmas edi, yurishga harakati yo'q edi. O'zini orqaga tashlab yig'lardi, tonisi bor edi-da. Birinchi kursli chenadan keyin o'zini ushlaydigan bo'ldi. Ikkinchi kursli chenamizdan keyin o'zi mustaqil o'tirib, o'zi mustaqil ovqatlanib, 5-6 ta so'z aytadigan bo'ldi. Endi 3-chi kursli chenamizdan keyin o'sha ushlab yurish boshladi. Asosiy ishimiz shu yurish uchun edi, o'sha boshladi yurishni. Bu bolamizda o'sha hozir 2 yoshmi? Ha. Hozir 2 yosh, 2 yoshgacha yurmagan ham, o'tirmagan ham, hech narsa qilmagan. Bular ham xuddi ko'pchilikka o'xshab, faqat ukol-dori u narsalar umuman yordam bermagan bu bolaga. Hozir kelyapti, reabilitatsiya apparatlarimiz olyapti, trenajyor mashqlarimizda shug'ullanadi, reabilitatsiya mashqlar bilan. Mana hozir rezultatni o'zlaringizga baham ko'rdik. Bu apparatimiz neyrostimulyator. Mana bu apparatimiz neyrostimulyator bo'ladi. Neyrostimulyator nima qilib beradi? Mushaklarda stimulyatsiya uyg'otib beradi. Bu nervlarga impuls yuboradi. Misol uchun oyoqqa qo'yiladi, qo'lga qo'yiladi, bel sohasiga qo'yiladi. O'sha sohadan o'tadigan nervlarni o'tkazuvchanlik, impuls o'tkazuvchanlik pasaygan bo'lishi mumkin. Impuls degani, misol uchun sizga ta'sir qiladigan bo'lsa, siz qo'lingizni olasiz. O'sha impuls bo'ladi. O'sha ta'sir pasayib qolgan bo'ladi ko'pchilik bolalarda. O'sha ta'sirni bu oshirib beradi. Yurishiga misol uchun oyog'ini qo'ydi, yerni sezish kerak-ku. Yerni sezmasa xuddi osmonda uchib yurganday bo'ladi. Bu apparatimiz xuddi shu vazifani bajarib beradi. Keyin mikropolarizatsiya apparatimiz, bu mikropolarizatsiya apparatimiz Avstraliyada ishlab chiqarilgan. Bu apparat 6 ta tochkaga qo'yiladi, 6 ta tochkaga qo'yiladi. Peshona, chakka, ensa sohalarga qo'yiladi va u nima vazifani bajaradi? Bosh miyani ikkita katta yarim sharlari bo'ladi. U oddiy qilib tushuntirganimda, misol uchun gapirishga javob beradigan markaz bor-da. Misol uchun siz o'zingizdan o'zingiz o'sha markaz bo'lsa gapirib keta olmaysiz. Gapirishga, yurishga, fikrlashiga, harakatlanishga, matematik hisoblashiga javobgar bo'lgan markazlarni impuls yuborib, impulsni chastotaga yuboradi. To'k yubormaydi, impuls yuborib, markazni qo'zg'atib beradi. Markazni qo'zg'atib bergandan keyin bular sekin-sekin fikrlashni, harakatlanishni, yurishni boshlaydi. Bu apparatimiz shu markazlarni qo'zg'atishga yordam beradi. Bu apparat bilan markazlarni qo'zg'atib olamiz, mustahkamlash uchun apparatlarda shug'ullantiramiz o'zini. Traktor apparati harakatlantiruvchi mashqlar qildirib, mustahkamlab boramiz o'sha impulsni. Bular impulsni o'tkazuvchanligini kuchaytirib beradi. Hammasi bir-biriga bog'liq. Hammasi bir-biriga bog'liq. Shu uchun ko'p kasallarimiz kelganda kompleks lichina taklif qilamiz-da, chunki effektli bo'lishi mumkin. Yaxshi, siz nima kasal bo'lib kelgansiz? Bizmi? Bizga o'sha DTSP to'g'risida kelganmizda. Hozir qanday o'zgarishlar bor? O'zgarishimiz zo'r, xudo xolasa yaxshi tomonga o'zgaryapti. Shuni chavas qilib keldik-da. Qachondan beri yorasiz? Biz bugun 3-uchinchi kunimiz. Ha, 3-chi kursga keldik. 3-chi kurs. 1-chi, 2-chi sinab ketganmiz. O'zini tutmasdi-da, bo'ynini ham tutmasdi. Ancha yaxshi. Ha, ancha yaxshi. Shikoyatlarni aytdik. Oldin qanaqa edi bolangiz? Hozir bir kursdan keyin, ikkinchi kursdan keyin qanaqa o'zgar? Oddiy o'zingiz tilingizda gapiravering. Hamma o'zimizdagi odamlar bu yoqda. Bemalol. Birinchi kursdanman o'zini nima qilmasdi-da, xullas tutmasdi. Bo'sh rasa bo'sh edi. Tashlab nima qilardi, uncha o'zini tutib, tushunib, keyin ikkinchi kursga kelganda mana harakatlari chiqdi. Ikkinchi kursda olib borgandan keyin bo'ynini, belini ancha tutdi, o'zini ko'tardi. Xudoga shukr, yaxshi tomonga o'zgarish bor-da. Shuncha havas qilib yana keldik. Maqsad yurgizish, xudo xolasa. Xudo xolasa. Keling, bu yoqda ham bitta kasalimiz borlar. Assalomu alaykum. Siz onasimisiz? Ha. Bolangizda nima kasallik bo'lib kelgansiz bu yoqda? Bu hozir 1.5 yoshda o'tira olmasdi. Endi bu ikkinchi lichinamiz sekin-sekin o'tirishga endi harakat qilyapti. Harakat qilyapti. Rezultat bo'lyaptimi? Ha, xudoga shukr. Qo'llari aylanib ketardi. Ular ham endi sal-sal yaxshi bo'lib kelyapti mana. Bu qo'llar orqaga ketib qoladi-da. Hozir ikkinchi kursga kelgansiz. Ha, faoliyati ham yaxshi bo'lyapti. Xudoga shukr. Bundan oldin dori-darmonlar bilan davolab ko'rganmisiz? Rezultat bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lgan, endi sekin-sekinda. Boridan ko'ra bu yoqda tabiiy mashqlar bilan tezroq rivojlanish bo'lyapti. Tez nima qiladi-da? Bu vertebralizator apparatimiz bo'ladi. Bu bola misol uchun o'zini tutmaganligi uchun tonus degani bitta tomonda kuch ko'p bo'lgani uchun qo'llari buralib ketaverganda. Bu apparatga qo'yishimizdan maqsad bu bolalar misol uchun yurmadimi, harakat qilmadimi, o'tirib qolyaptimi, umurtqa pog'onasi qiyshayib qoladi yoki ko'krak qafasi qiyshayib qoladi.
sog'lom odamda bir xil ko'krak qafasi mana shunaqa shaklda turishi kerakda, oddiy aytganimda. Agar bularda misol uchun faqat bir tomonga yotaversa, mana bu tomondan umurtqalar siqilishni boshlaydi. Bu degani uni yuragiga, o'pkasiga nafas olishga misol uchun ishtirok etadigan mushaklar ham suyaklar bir-birini qisib qo'yaveradi. Tiriklik sig'imi, ya'ni havoning miqdori kamayaveradi. Oladigan havosini. Bunda turli xil patologik o'zgarishlar misol uchun umurtqasi qiyshay mana bunaqa yuradigan bo'lib qoladi-da. Qiyshay yuradigan bo'lib qoladi. Agar shu apparatga qo'yib tik saqlanmasa bo'ladi. Yaxshi, keyingi xonalarni ham ko'rsatib o'tasiz. Doktorlarimizga rahmat. Hammasi halol ishlashyapti. Doktorlarimiz bizga to'g'ri yo'l ko'rsatyapti. Xudoga shukr, doktorlarimizdan minnatdormiz. Ilohim, doktorlarimiz doim sog'-salomat bo'lsin. Shu bolalarimizni bizning baxtimizga. Doktorlarimizdan minnatdormiz. Qilgan mehnatlari halol. Rahmat ularga. Mana do'stlar, endi xalq fikrini eshitib ko'ryapsizlar. Faqat shifokorlarni emas. Hozir bu tomonda bizam massaj xonamiz bo'ladi. Massaj xonamizda faqat qani kimdir bor ekan massaj xonamizda. Keling, massaj xonamizni ko'rsatamiz. Bu yoqda misol uchun tonus degani, oddiy tonus degani kuchi bor. Misol uchun ba'zi bolalar bo'ladi, tonus degani mushaklarning kuchi ko'payib ketadi-da. Uni rehabilitatsiya qilib biz yozdirishimiz kerak. Ular qo'lini ocha olmaydi, onasi ocha olmaydi. Mana bunaqasiga DCP kasalligini ko'pchilik biladi. Misol uchun ancha xalqning orasida tanish bo'lib qolganda bu so'z tonus kuchli degan bolalarni mana bu tomonga parafin apparatlarimiz bilan mushaklarni bo'shatib olamiz. Mushaklar bo'shagandan keyin mana bu tomonga massajlar qilib, qo'llarni yozib, misol uchun bunaqa bukilib qoladigan bo'lsa, qo'llarni yozib, bog'lab qo'yib apparatni qo'yamizda, markazni qo'zg'atib olganimizdan keyin yana u mashq qildiruvchi LFK mashqlarga borib mustahkamlab olamiz hammasida. Bizaga faqat mana rehabilitatsiya, chunki rehabilitatsiya O'zbekistonni endi rivojlanyapti. Shu vaqtgacha nevropatologlar ko'pchilikda rehabilitatsiya misol uchun O'zbekistonga kirib kelmaganligi uchun juda qiynalgan, faqat dori ukollar bilan qilingan. Endi rehabilitatsiyaning qulayligi tezroq natija keltirish. Qancha misol uchun tezroq harakat qilsa, shuncha tezroq rivojlanadi bola. Boshqalar bilan kontaktda bo'ladi chunki. Keling, keyingi xonalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu xona qanaqa xona? Bu xonamiz MSKT xonasi. Misol uchun kattalar bo'ladigan bo'lsa yo bolalar bo'ladigan bo'lsa, misol uchun MSKTda nima qilinadi? MSKTda yumshoq to'qima, qattiq to'qima, mana disk rejani necha santimetr bo'lganligini, disk necha santimetr o'sib chiqqanligini MSKT xonasida qilinadi. Mana bu yerda MSKT tushirilyapti hozir. Bo'ldi, videoda keyin olib qo'yib yuboramiz bo'lmasa. Hozir odam bor ekan. Mana bu xonamiz logoped xonamiz bo'ladi. Logoped ko'pchilikda kirsak bo'ladimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu xonamiz logoped xona. Bu yoqda gapirishga qiynalgan juda misol uchun ko'pchilikda 3 yosh, 4 yosh hatto men bolangiz necha yosh? 7 yosh. Men bolamiz 7 yosh bo'lsa ham 7 yoshgacha hali gapirmagan. Bularga faqat dori beraversangiz, bularga ta'sir qilmaydi dori. Mana hozir logopedimiz qanaqa amaliyot o'tkazyapsiz? Qisqacha ma'lumot bering. Massaj o'tkazyapmiz. Aktivlashtiruvchi logomassaj olib borilyapti. Chunki nutq tovushlari hali qo'yilmagan, gapirmaydi bola. Nutq tochkalarini rivojlantirish uchun aktivlashtiradigan massaj qilyapman. Bu tomonda turli xil bu yoqda o'yin bularni misol uchun o'yin deb ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda bolalar misol uchun faqat vrachning oldiga kiravergandan so'ng qo'rqib qoladi-da, kirgisi kelmaydi. Bu xonaga lekin hamma bizdan bolajonlar kirgisi keladi. Chunki bu yoqda mana bu yoqda ko'rayotgan hamma narsalaringiz bu oddiy o'yinchoq emas-da. Aqlini, gapirishni o'stiradigan o'yinchoqlar. Mana bular misol uchun yuzlariga massaj qildiriladi. Man bilan sezgisini oshiriladi. Hammasi xuddi bolajonlarga atalganda o'yinchoq sifatida yaratilganda, lekin bular hamma har bir lichenya. Logopedni ish faoliyati faqat massajdan yoki tovush qo'yishdan iborat bo'lmaydi. Logoped vazifasi boladagi rivojlanmagan qo'l motorikalarini rivojlantirish, diqqat xotirasi past bo'lgan bolalarda diqqat xotirasini rivojlantirish ustida ish olib boradi. Bo'ldi, bo'lmasa keyingi xonani ko'rsatamizmi? Bu tomonda endi bizni statsionar bemorlarimiz misol uchun uzoqdan keladiganlar bor-ku, misol uchun Surxondaryo, Qashqadaryo, Qo'qon viloyatidan, O'zbekiston bo'yicha viloyatdan keladiganlar uchun nevrologiya bo'limimiz bor, alohida nevrologiya bo'limi qilib qo'yilgan. Bu tomonda kasallarimiz dam olishadi. Misol uchun
bu tomonda mana bunaqa bolalarni yurg'izadi. Xo'l bu yoqda. Hozir bu yoqda odam bor ekan. Palatalarimiz bo'ladi. Bu yoqda onasi, bolasi bemalol kelib, yotib lichini olsa bo'ladi. Bizada misol uchun hamma narsasi ichida bo'ladi. Keldimi, onasi bolasi bilan keldimi, ko'chada sarson bo'lmaydi. Misol uchun ba'zi klinikalarda bo'ladi. Lichinalar qilinadi, yotadigan joyi yo'q. Ular misol uchun kvartiraga turib, to'g'riroq misol uchun 2 barobar lichinadan 2 barobar Toshkentga kelib pul to'lashadi. Bizada hamma sharoit qilib qo'yilgan, bemalol xonada yotib, onasi, bolasi 4 mahal ovqati первый второйlar bilan lichina olishlari mumkin. Boshqa viloyatlardan kelsa bemalol yotib, lichina olsa bo'ladi. Ichkarini ham bitta ko'rsating. Keling, bitta ko'rsating bolalar lichina olayotgan yotib dam olayotganlarni. Yotoqxona, hamma sharoitlari bor. Hamma sharoitlari bor. Bu yoq ham shunaqa xona. Hammasi shunaqa xonalar bu tomonda. Keyin hozir bu yoqda ham palatalarimiz bor. Bu tomonda fizioterapiya apparatlarimiz qilinadi. Elektroforez kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, misol uchun qaysidir bolamiz hammani kasal har xil-ku. Elektroforez, darsin val apparatlar misol uchun kimdir bolasini oyoq umuman ismaydi. Qancha paypoq kiygizaveradi, ismaydi oyoq. Mana bu apparatlar bilan biz qon kelishini yaxshilab beramiz, qon tomirlarini kengaytirib. Bu degani qancha sovuq bo'ldi degani oziq qon bilan oziq modda boradi-ku. Oziq modda bormaydi ularga. Qizitib tomirlarni kengaytirib olganimizdan keyin oziqqa boradi-da, mushaklari ham shakllanishni boshlaydi bolalarni. Qancha sovuq bo'lsa o'zini qo'rqish kerak. Bo'ldi, masalan, bu yoq hammasi palata bu tomonda. Bo'ldi, palata bu yoqda. Bo'ldi, bo'lmasa. Bu tomonda hojatxonasi, dush tualeti bor. To'g'ridan? To'g'rida dush tualeti bor. Agar yoz mavsum bo'lganda ko'chaga chiqib ko'rsatgan bo'lardi, ko'chada bolalar onalar bilan chiqib aynansa bo'ladi. Ishonchli joy bo'lganligi uchun biz ko'rsatib o'tishga harakat qildik. Shahzod akani o'zlari ham Qashqadaryodan. Shahzod akani o'zlari ham Qashqadaryodanlar. Zimlagan. Ha, bitta joydan ekansizlar. Hasan Himmatov kanalidan kelishsa obunachilar. Agar Hasan Himmatov kanalidan obunachilar keladigan bo'lsa, misol uchun mana shu videoni ko'rib, ularga misol uchun haqiqatdan nochor, misol uchun beva bo'lib o'zini bolasi nogironi lichina qilishga pul bo'lmaydigan bo'lsa, misol besplatni davolashimiz mumkin. Sharoitga qarab 30%, 50%gacha skidka qilib beramiz Hasan Himmatov kanali obunachilariga. Shunaqa gaplar, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Telefon raqamlarini aytib qo'yamiz albatta. Obunachilar murojaat qilsanglar bo'ladi. Hasan Himmatov kanalidan o'tib kel deysanglar. Skidkalar bor. Agarda juda ham nochor oilalar bo'lsa, besplatni kelib davolanib ketishlar mumkin. Ko'ryapsizlar, biz xalq fikrini ham eshityapmiz. Shifokorlarimiz ham mana ko'rsatib berishyapti hamma xonalarni. Yur, o'zing yurasan. Farzona, bizning kasalimiz Buxoro viloyatidan kelganlar. Buni hozir yurishini ko'rsatdik sizga. Sizlarga buni yurishlarda, mushaklarda juda tonus, ya'ni kuch kam mushaklarda bu mushaklarni misol uchun qancha ukol, qancha kapelnitsa qilganingiz bilan fizioterapiya, ya'ni reabilitatsiya ishlarini amalga oshirilmasa hech qanaqa effekt bo'lmaydi. Buni reabilitatsiyasini o'chirish uchun men buni oyoqlarni ko'rdingiz, bosganda ham oyoqlarni tashqariga tashlaydi va tizzalari bir-biriga yaqinlashib tegib qoladi. Bunga sabab unaqa yurishiga oyog'ining tashqi tomonidagi muskullar juda kuchsiz. Shuni kuchlantirish uchun biz mashqlar qilamiz. Farzona, oyog'ingni och asalim, oyog'ingni och. O, malades. Oyog'ingni och. Bu mashqni qildirishimiz to'g'ri uzoq vaqt talab qiladi, lekin buni ukol dori bilan davolab bo'lmaydi agar fizioterapiya qilinmasa. Oyog'ingni och asalim. Oyog'ingni och. Bu mashqimiz hozir oyog'ini ochyapti, men qo'lim bilan qarshilik berib turibman. Oyog'ingni och. Och oyog'ini. Sonni va boldirni tashqi tomondagi mushaklarni kuchlantirib beradi. Shunda bu o'zi oyog'ini tekis turishga sonni oldindagi va yon tomondagi mushaklar shu vazifani bajaradi. Shu uchun shu mashqlarni qildiramiz. Farzona asalim, belingni ko'tar. Bu oyoqlarni tanasini muvozanatini saqlanmasligiga sabab chanoq sohasidagi mushaklarni kuchsizligi. Bu mashqimiz bilan uni tushir. Bu mashqimiz bilan chanoq sohasidagi mushaklarni kuchlantirib olamiz. Ko'tar.
Tushir. Ko'tar. Tushir. Buni etapma-etap sekinlik bilan amalga oshirish kerak. Bir martaga misol uchun uyda ham qildiraman deb bir martaga juda ko'p nagruzka bergandan keyin uje mishsani ishlash kelmaydi. Uje bu yo'g'iga keyingilarda rezultat chiqarish qiyin bo'ladi. Shu uchun buni normal o'rgangan mutaxassis shug'ullanish kerak. Farzona, hozir bunga bu holatda oson bo'ldi, mana bu holatda ham qilib ko'raman. Beling ko'tarasan, beling ko'tar. Ozgina qiyinlashadi. Etap kuchlantirib, mashqlarga nagruzka berib boramiz bunga. Ko'tar, beling ko'tar. Tushir. Ko'tar. Tushir. Ko'tarasan. Tushir. Oyog'ing mana qo'lma tekis. Oyog'ingni mana bu oyog'ing mana bunaqasiga qo'lma tekis, xo'pmi? Tushundingmi narsani? Ha, ko'tar, ko'tar. Tekis. 1. Xo'p, yana. Ha. 1 2. O, maladis, yana. 3. Yana asalim. 4. Bo'ldi bunisini. Qani, ana, mana bunisiga. 1 qayta. 2. Ha, asalim. 3 yana 4 oyog'ing joyiga kelib asalim yana 5 yana asalim 6 bu rehabilitatsiya mashqlari hisoblanadi, ya'ni LFK mashqlari. Bunda asosan mana shu oyog'ini qadrini tutadigan mishsalarni kuchlantirish vazifasini bajaramiz. Bu albatta massaj bilan birgalikda olib boriladi. Massajda misol uchun massajni qilinishi oyog'ini tashqi yuzasidan boshlanadi to teris mantomi qizarguncha. Chunki qizargandan keyin u oyoqlarda qon yetib keladi. Qon almashish sirkulyatsiyasini yaxshilab beramiz shunda. Shunda oyoqlarga qancha oziqa kelaveradi va u mashqlan qilaversa mushaklar kuchlanishni boshlaydi. Bo'ldi. Mana o'rganib kelib bu yerni qo'llayamiz hammasini. Unaqasiga qildirasiz, bitta oyog'ini o'ntadan, keyin unaqasiga bitta oyog'ini o'ntadan qildirasiz, misol uchun beling ko'tarasan, beling ko'tar. Ko'tar, mana ko'ryapsizmi, qiynalyapti bitta oyog'da. Ikkita oyog'da qildiraman, zo'r qiladi. Ikkita oyog'da qilasan, qil. Ko'tar. Mana ko'ryapsizmi? Tushir. Ko'tar. Tushir. Ko'tar. Tushir. Bo'ldi, endi bitta oyog'da. Ko'tarasan. Qiynalyapti. Tushir. Ko'tar. Tushir. Mashq-mashqlarni qildirish kerak buni. Uyda ham. Uyda ham tinimsiz qildirish kerak. Shu LFK mashqlari shulardan iborat. Agar misol uchun sizlarni ham bolalaringizda qanaqadir shunaqa yurishlarda oyoqlarni qiyshiq bosib qo'yadimi? U oddiy bizani naslimizda bor, avlodimizda bor gap emas, u kasallik u. Tushuning, yetinglar shu narsani. Oyog'ini ichkariga bosyaptimi, demak mana bu tomondagi mushaklar juda kuchsiz. Kuchli mushak bir tomonga tortib ketadi oyog'ini. Keyinchalik juda ko'p muammolar kelib chiqadi. Bu oyoqlar asosan tananing massasini saqlaydigan, massasini ko'taradigan oyoqlar. Bularni misol uchun funksiyasi buzildiki, uje bir joyda keyinchalik misol uchun sizlar uchun oddiy holat bo'lishi mumkin bu. Oddiy bizlar ham ko'p oyog'ini egri bosadigan yoki qiyshiq bosadigan, qiyshiq yuradigan deyishlaringiz mumkin, lekin keyinchalik o'zlaringiz tushunib yetasizlar. Yosh kattalashgan sari ko'p tik o'tira olmaydi. Buning natijasida umr topog'onasi qiyshadi bunga mos ravishda. Shu uchun uyda ot olib o'tirmasdan mana hozir mashqlarni ko'rdingizlar. Xohlanglar o'zlaringiz misol uchun qilinglar shu mashqlarni agar yaxshi ko'rib o'rgangan bo'lsangizlar. Yo bo'lmasa olib keling, o'zining mutaxassis shug'ullansin. Sekin sekin yur o'zing. Bu apparat darrov aytib o'tganim traktor apparati. Bunda asosan yurishida nuqson bor bolalarda misol uchun miyaga signal yuborish vazifasida foydalanamiz bu apparatda. Misol uchun oyoqlarni birinchi mahkam fiksatsiya qilib olamiz.
Misol uchun agar bu bo'lada o'zi misol uchun qo'llar normada, oyoqlarda misol uchun harakat kam, bu harakatni kuchaytirish yoki bo'lmasa misol uchun yurmaydigan bolani yurg'izishga yordam beradigan apparat darrov tushuntirib o'tgandim. Yuqoridan buni ko'rgan bo'lsangizlar, oyoqdan harakat qildiramiz. Oyog'idan bu miyadan misol uchun oyog'iga impuls kelmayaptimi? Yur, yur degan impuls kelmayaptimi? Demak, biz oyog'idan yuborishimiz kerak. Chunki yo'li bitta bo'ladi. Shuni tashkillashtirish uchun bu apparatni oyog'ini bo'sh qo'y. Oyog'ini bo'sh qo'y, veligayda. Mana. Bu apparatimiz mana shu holatda o'zi, mana oyoq fiksatsiya qilingan, o'zi xuddi normada oyoq qanaqa harakat qilsa, xuddi shunaqa harakat qilib oyog'idan miyasiga impuls yuboradi. Men harakatlanyapman, ushlab ol. Ushlab ol, qo'lingni mahkam ushlab ol. Oyog'idan miyasiga impuls yuboradi. Mahkam ushlatma. Hayda. Bu mana shu apparatimiz kichkina yoshdagi bolalarga mana bu tomondan fiksatsiya qo'yadigan bo'lsak, u bolachalar tushib ketish xavfi kamroq bo'ladi. Kimdir bolasi misol uchun 7 yosh, 8 yosh bo'lib ham yurmayotgan bo'lsa, mana shu apparatdan obязательно bu apparat bilan shug'ullanish kerak. Assalomu alaykum azizlar. Men nevrolog, neyrorehabilitolog doktor Shoh Yusuf bo'laman. Shu klinikani asoschisi hamda bosh nevrologi bo'laman. Bu klinikamiz nevrologik rehabilitatsiya markazi. Bolalar hamda kattalarniki. Asosan bolalarda ko'proq asoslangan. Bu klinikani ochilganiga xudo xolasa martda 1 yil to'ladi. Bu neyrorehabilitatsiya markazimiz mana qalbim motorida yotgan bir nimani ro'yobga chiqarish maqsadida ochganman. Chunki O'zbekiston nafaqat Osiyo davlatlarida shunday bo'lib qolganki, davolashda faqat dorukollarga ko'proq nima bo'lib qolingan. Dorukollar bilan davolashga asoslanib bog'lanib qolganmiz. Bu narsani oldin olish maqsadida bu rehabilitatsiya markazimizda nafaqat dorukollar, balki rehabilitatsion, ya'ni gapirishda muammo bo'lgan bolalarda logoped shug'ullanadi, mutaxassisimiz logoped defektolog. Shu bilan birgalikda aqliy faoliyat orqada qolgan bolalarga psixologimiz shug'ullanadi. Aqliy faoliyatini oshirish uchun TKMPA, shunga o'xshagan boshini, ongini o'stiruvchi apparatlar qo'yiladi. Shu bilan birga yurishida muammo bo'lgan bolalarda nafaqat massaj bu yerda. LFK mashg'ulotlari, trenajyorlar bor. Bizning mutaxassislarimiz turk LFK mutaxassislaridan, fiziologlardan, Peterburgdagi mutaxassislardan o'rgangan mutaxassislar hisoblanadi. Bular bolani yurib ketish uchun qo'ldan kelgancha yangi, eng oxirgi chiqqan metodlar bilan mashqlar orqali yondashiladi. Mana shu narsani bu O'zbekistonga nima qildikki, bu endi kirib kelgan narsa rehabilitatsiya. Toshkentning o'zida ham bu narsa sanoqli viloyatlardagi buni aytmasa ham bo'ladi. Va shu narsani butun O'zbekistonda, viloyatlarda tarqatish mana maqsadim. Buni to'g'ri tushuninglar, men ham tushunamanki, ko'pchilikda imkoni bo'lmaydi Toshkentga kelishga yoki mablag' tomonidan qiyin bo'ladi. Shu narsalarni inobatga olgan holatda mana blogerimiz Hasan aka bilan birgalikda viloyatlarda konsultatsiyalar qilishni rejalashtirib turibmiz, xudo xolasa. Yoki Hasan akamni kanalda obunachilari bo'ladimi, yo shu akani aytib kelgan insonlar bo'lsa,
imkoniyati kam yoki imkoniyati yo'q, qiynalgan, temir daftarga turadigan yoki yarim yetim insonlar bo'ladimi? Qo'ldan kelgancha bonuslar 50% gacha kimgadir kerak bo'lsa, haqiqatdan ham lozim topsa, kimgalardir bepul ham reabilitatsiyasini xudo xolasa qo'ldan kelgancha tashkillashtiramiz. Azizlar, unutmanglar, bizning maqsad sizning sog'lig'ingiz. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Sharofiddin qanday, nima o'zgarishlar bo'ldi? Sharofiddinda yaxshi. Bu yerga kelishimizdan avval bu shu mikrosefali nimasini tashxisi qo'yilib, bu faqat yotardi. Hech qanaqa, hatto o'zimni ham tanimasdi, tanish holatlar bo'lmasdi. Bu yerga kelgandan keyin ancha o'zgarish holati bo'ldi. Ichinalarni olib, apparatlarni olib, o'zi meni tanib, harakatga kelib boshladi. Qo'llarini ko'tarib, narsalarni ushlashni o'rganyapti. Oyoq bosdi, o'zini ancha tutib, yaxshi o'zgarish injiqliklari qoldi. Hammani tanib, hamma bilan muloqotda bo'lib, bizga nimadir so'z aytishga harakat bor bunda. Harakat qilyaptilar. Keyin nimaga endi o'tiryaptilar. O'tirib boshladi azgincha bo'lsa ham harakat o'zgarish bor. Shu yerga kelib davolangandan beri bizda o'zgarish boshladi. Shu paytgacha uyda lichina olganimiz bilan bironta o'zgarish sezmagandik. Ancha yaxshi hozir ahvoli. Shu birinchi kelganingizda men sizga aytgandim-ku, bu narsa etapma-etap bo'ladi. Bola yurg'izib gapirib ketguncha o'shangacha bo'lgan darajalar bor-da. Hozir birinchi maqsadimiz aytganda belini, bo'ynini mahkam ushlaydigan qilib narsalarni, sezgisini yaxshi tiklab oldik. Endi bu yog'i uzoqroq vaqt belini tutib turishga va bo'ynini tutib turishga va tikdi oyoqda oyog'ini qo'yishga, keyingi etaplarda yurishga, aqliy faoliyatini, gapirishga qaratilgan muolajalar etap-etap boraveradi. Qog'ozlarni ko'rdik, nimalar ancha yaxshi o'zgarishni ko'rsatmasa, xudo xolasa bu lecheniyamizda yuqorida aytganimdek, nafaqat ukol dori bilan birgalikda farmakopunkturasini ham boshlaymiz. Sharofiddinda tonuslari balandligi uchun o'sha nuqtali tochishni ukollari bor. O'sha kerakli bo'lgan ukollar bilan farmakopunkturasini ukollarni qilamiz. Oyog'iga, qo'liga o'sha tonuslarni yo'qotish uchun va o'sha oyoqdagi va qo'ldagi nerv hujayralarini qayta tiriltirish uchun, kuchlantirish uchun shu lecheniyalarni boshlaymiz yana shu bilan birga. Hamda bunga qo'shimcha tarzda massaj elfka bilan, tochishli massajlar bilan qiladi, mikropolarizatsiya apparati oladi va iglaterapiya. Va kerakli bo'lgan elektroforez mumiyo bilan qilamiz bunda. Xudo xolasa 10 kun o'zida effekt ko'rinadi xudo xolasa. Bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta donadan like tugmachasini bosib qo'yamiz. Kommentariya, fikrlarni yozib qoldiramiz va kanalga yangi bo'lganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yamiz. Keyingi videolarimiz sizlarga yetib borish uchun. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Shahzod Medical klinikasi sizlarni kutadi. Sog' bo'lasizlar.